Assalomu alaykum aziz muxlis. AQSh Suriyadagi obyektlarga zarba berdi. Kecha AQSh harbiy havo kuchlari AQSh prezidenti Jo Biden ko'rsatmasi bilan Suriyadagi Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusiga tegishli bo'lgan obyektlarga zarba bergan. Bu haqida AQSh markaziy qo'mondonligi ma'lum qilgan. Prezident Bidenning ko'rsatmasi bo'yicha AQSh harbiylari Dair az-Zoir provinsiyasiga zarba berdi, deyiladi qo'mondonlik Twitter sahifasida. Ma'lumotlarga ko'ra, havo hujumlari nishoni Eron IQ bilan aloqador guruhlar foydalanadigan Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqada yana bilasizlar, o'limdan boshqa har qanday kasalligiga davodan aytib ketilgan. Qanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor? Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bolalar siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroidi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashatiradigan nima bor, tashatiradigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor, bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar, topib beramiz shu mahsulotni. Videoni pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Obyektlarga bo'lgan qo'mondonlikning bildirilishicha, prezident AQSh xodimlarini Eron parast guruhlar hujumlaridan himoya qilish uchun zarbalar berishni buyurgan. Qo'shma Shtatlar mojaroga intilmayapti, lekin o'z fuqarolarini himoya qilish uchun zarur choralarni ko'rishni davom etadi, deyiladi xabarda.